mana shu yangilikni eshitganimdagi xayolimga kelgan fikr va taassurot shu bo'ldiki, bu bayonot Tojikistonning Moskvadagi elchixonasi bildirgan mana shunday bir pozitsiya juda keskin va qaysidir ma'noda hattoki qo'pol bayonot desam ham bo'ladi. Diplomatik tilda, diplomatik amaliyotda bunday bayonot qilish, bunday murojaatlar qilish, bunday chiqish qilish umuman olganda unchalik diplomatiya san'atiga, an'analariga mos emas. Hattoki bir chuqur tahlilsiz ham aniqki O'zbekiston hech ham Tojikiston aholisi orasida noroziliklarni keltirib chiqaradigan bir niyati yo'q. Chunki biz Tojikiston qanchalik shu og'ir davrlardan o'tib, fuqarolik urushini boshidan kechirib, qanchalik beqaror holatida bo'lganligini ko'rganmiz, bilganmiz va qanchalik ana o'sha yerdagi Tojikiston hududidagi beqarorliklar O'zbekistonga ham ba'zan bevosita, ba'zan bilvosita ta'sir ko'rsatgan va biz ham O'zbekistondan turib shu Tojikiston hududidan tarqalayotgan tahdidlarni ko'rganmiz, sezganmiz. Shuning uchun ham Tojikistonda noroziliklarni uyg'otish, Tojikistonda beqarorlikni keltirib chiqarish O'zbekiston manfaatlariga umuman javob bermaydi. Qanchalik endi O'zbekiston shu temir yo'lini blokirovka qilyapti, qanchalik shu gaz yetkazishi Tojikistonga yopib qo'yapti, qanchalik Ragun masalasi bo'yicha qat'iy turib qurilishga yo'l qo'ymayapti deb savol qo'ysak, manimcha bu masalalarni ham bunchalik bir yoqlama yoki rus tilida buni primalineyni deydi, ya'ni atroflicha masalani yoritmasdan turib bir tomonlama yoritib yana juda keskin baho berish, manimcha bu ham asossiz. Biz bilamiz, mana xususan Ragun gidrostansiyasini qurish masalasi bo'yicha jarayon ketyapti. Bu jarayonning unsurlari, jarayonning dinamikasi hammaga ma'lum. Biz va Tojikiston tomoni xalqaro komissiya, Jahon banki tomonidan xalqaro komissiya kelib o'rganishiga rozi bo'lganmiz. Ikkala tomon, ikkala davlat va bunday komissiya hozir Ragun loyihasini atroflicha o'rganyapti. Ertami kechmi baribir Jahon bankini masala bo'yicha o'zining pozitsiyasi e'lon qilinadi. Ungacha yetib borishimiz kerak, kutamiz va bu masala ham qandaydir bir ravshanlashadi. Qanday qilib biz Ragun gaz loyihasini to'xtatib turamiz? Biz bunga ojizmiz, biz buni qo'limizdan kelmaydi qurilishni to'xtatib turish. Qurilish boshlanmagan ham. Shuning uchun ham Tojikistonni mana shunday O'zbekiston pozitsiyasiga izoh berish menimcha noto'g'ri. Qurilish boshlanmagan narsani qanday qilib to'xtatib turishimiz mumkin? Biz faqatgina hozir qandaydir e'tirozlarimizni bildirgan holda xalqaro komissiya kelib o'rgansin degan pozitsiyada turamiz, xolos. Va bunday komissiya kelib o'rganyapti ham. Adashmasam, hozir bu ish hali davom etyapti va natijasini kutishimiz kerak, xolos. Farhod aka, masalan, Tojikiston tomoni ko'p gapiradi bu masalalarda, lekin O'zbekiston hech ham biror marta na rasmiy na norasmiy bir izoh bermagan, umuman gapirmaydi mana shu muammolar haqida. Buni qanday baholaysiz? Yo'q, gapiradi. Gap shundaki, ko'pincha balki bunday chastota bilan, bunday tez-tezlik bilan balki O'zbekiston tomonidan mana shunday masalalar bo'yicha fikrlar, pozitsiyalar bildirilmas. Bunga qo'shilaman. Bunchalik tez-tezlik bilan, bunchalik ochiq balki diskussiyalarni biz tomonidan, O'zbekiston tomonidan kuzatish qiyindir, lekin baribir pozitsiya e'lon qilinib bo'lgan. Prezidentdan tortib to analitiklar darajasigacha, tahlilchilar tomonidan har xil doiralarda, har xil darajalarda bildirilgan bu pozitsiya. Nurog'ini aytmayapman, mana shu Dushanbe va Toshkent hukumatlari o'rtasida muammolar borligi, mana shu muammolarga bir munosabat sifatida. Bu yerda hozir endi uzun ro'yxatni olib kelyapti, lekin O'zbekiston tarafi nimagadir gapirmaydida, mana temir yo'l masalasida bo'ladimi, yo o'sha turkman elektrini O'zbekiston hududidan o'tkazish to'xtatgani to'g'risida, Rog'in to'g'risida, alyuminiy zavodi to'g'risida norasmiy yo hali rasmiy partiyalar gapiradi, bayonotlar beradi, lekin umumiyatla hukumat o'z pozitsiyasini bir qisqa qilib bo'lsa ham bir ochiqlamaganda shu paytgacha. Mana shu bir ro'yxat muammo bo'yicha, har bir pozitsiya bo'yicha, har bir punkti bo'yicha, u yoki bu ko'lamda, u yoki bu qandaydir bir darajada pozitsiya baribir bildirilgan. Har safar ham qachon bayonot chiqursa, qachon O'zbekistonga nisbatan aybnomalar qo'yilursa, O'zbekiston tomoni baribir har safar ham javob beradigan nimasi yo'q, niyati. Kuzatishimcha, o'zim umuman olganda mintaqaviy darajada, Markaziy Osiyo mintaqaviy darajada O'zbekiston tashqi siyosati o'ziga xos tarzda model bo'yicha rivojlanyapti. Ya'ni O'zbekiston tomoni har safar ham, har gal qanday muammo tug'ilsa darrov reaksiyasini bildirmay kutish pozitsiyasida turganga o'xshaydi. Mana shunaqa bir sukunat saqlab boryapti, davom ettiryapti o'zini mintaqaviy strategiyasini. Chunki baribir bitta javobimiz bilan Tashqi ishlar vazirligi tomonidanmi, hukumat tomonidanmi bitta qanaqadir javob qaytargan bilan Tojikistonning pozitsiyasi o'zgarmaydi ham. Ertami kechmi yana qandaydir aybnomalar qo'yilishi mumkin, yana qandaydir tanqidiy kritik pozitsiyalar bildirilishi mumkin, har safar ham reaksiya qilish maqsadga muvofiq emas degan pozitsiya borligi, shunday bir yondashuv borligi sezilmaydi.
sezilyapti bizning tashqi siyosatimizda. Bu bayonotni Tojikiston tashqi ishlar vazirligi emas, Dushanbeda o'tirgan hukumat rasmiysi emas, respublikani Moskvadagi elchixonasi e'lon qildi. Bu bilan ular o'sha Moskvani bu o'rtaga vositachilikka tortmoqchimi? Rossiya va O'zbekiston Tojikiston muammolarida bir hakam sifatida aralashtirmoqchimi? Nimaga aynan shu elchixona chiqardi deb o'ylaysiz? Buni ham bir qandaydir rus tilida zandash deyiladi, ya'ni jamoatchilik fikrini o'rganish, qanday bunga reaksiya bo'lishi mumkin atrofda deb kuzatish maqsadida qilingan ham bo'lishi mumkin, ehtimoldan xoli emas. Har holda masalani doim dolzar darajada ushlab turish ham maqsadlardan biri bo'lishi mumkin. Ya'ni zandashdan tashqari ikkinchi maqsad Tojikiston bunday nozik masalani ikkinchi darajaga, uchinchi darajaga tushqomasligidan xavotirda bo'lib, doim buni qo'zg'atib, doim dolzarb ekanligini ko'rsatib ushlab turish, kun tartibda ustuvor masala sifatida ushlab turishni namoyish etayotgan ham bo'lishi mumkin. Lekin qanday bo'lmasin, bu oddiy tahlilchi, Tojikistonning bir olimi, studenti yoki shunga o'xshagan bir norasmiy odam emas yoki guruh emas, elchixona bo'lganligi uchun ham baribir e'tiborni o'ziga qaratadi. Demak, bu baribir xohlaymizmi yo'q rasmiy pozitsiya. Rossiyani qandaydir vositachilikka tortishi maqsad bo'lib turgan bo'lishi mumkin deb taxmin qilsak, bunisi ham qanchalik o'rinli deb qo'shimcha savol tug'iladi. Chunki biz bilamiz, 2010-yil yanvar oyida Rossiya prezidenti Medvedev O'zbekistonga tashrif buyurganda, O'zbekiston va Rossiya oliy darajadagi muzokaralarda bizlar tomonidan, O'zbekiston tomonidan mana shu Tojikiston bilan bo'layotgan muammoviy holatlarda Rossiya obyektiv pozitsiyaga ega bo'ladi degan umiddamiz deganimizdan so'ng, Medvedevning javobi shu bo'ldiki, biz Ragun GESini qurishga o'xshash loyihalarni amalga oshirishdan oldin hamma tomonlarni manfaatlarini hisobga olish kerak deb o'ylaymiz deb javob qaytargan. Qo'shtirnoda Ali arzimas, ancha kamtarona berilgan javobining o'zi bundoq qaraganda juda obyektiv javob bo'lgan. Bu loyihada hamma manfaatdor tomonlarni, davlatlarni manfaatlari hisobga olinishi kerak deganligini o'zi Tojikiston tomonida juda ham bir asabiy reaksiyaga sabab bo'ldi. Va xuddi mana hozirgi eslatganingizdek, Tojikistonni Moskvadagi elchixonasi norozilik notasini e'lon qildi. Ya'ni unda Rossiya tomonini ayblagan. Go'yo O'zbekiston tarafini olgan deb baho berdi. Mutlaqo noto'g'ri baho albatta bo'lgan o'sha payt. Farhod aka, Putin hokimiyatga qaytgach Moskvani bu masalalardagi pozitsiyasi o'zgarishi mumkinmi? Buni O'zbekistonga bosib o'tkazish rejasi sifatida foydalanish mumkinmi? Putin Putin ikki muddat prezident bo'lgan bir vaqtlar. Undan keyin Medvedev bo'ldi. Ya'ni Putin bu endi yangi bo'lib rahbariyatga kelayotgani yo'q va ancha o'sha bu sohada, bu prezidentlik ishida, davlat rahbarligida tajribasi mavjud. Qolaversa bosh vazir sifatida ham agar bosim yoki shunga o'xshagan ishlarni amalga oshirmoqchi bo'lsa qilardi ham. Shuning uchun ham menimcha to'satdan hozir siyosatini prezidentlikka kelgandan keyin o'zgartirishi menimcha bo'lmasa kerak. Va balki tashqi va ichki siyosatiga qanchalik yangi innovatsion elementlarni olib kirgan taqdirda ham Ragun masalasi bo'yicha bir tomonga og'ish, Tojikiston yoki O'zbekiston tomonga og'ish bo'lmaydi Rossiyaning siyosatida. Qolaversa biz ana o'sha Medvedevning aytgan gapi tashrif chog'ida, O'zbekistonga tashrif chog'ida gapi baribir aytilgan. Biz buni doim noilmiy tilda gapirsak rukach qilishimiz mumkin. Biz mana shunday pozitsiya bildirilganida bu juda obyektiv pozitsiyasi edi. Rossiya juda obyektiv fikr bildirgan. Bunday holatlarda, bunday nozik masalada hamma davlatlarni, atrofdagi davlatlarning manfaatlari hisobga olinishi kerak degan juda obyektiv pozitsiyani bildirib bo'lgan deyishga bizda ham asos bor. Shuning uchun ham men Putin kelib prezidentlikka qandaydir keskin burilishni namoyish etadi Ragun masalasi bo'yicha degan fikrdan ancha uzoqman.